Rossiyaga borish, Turkiyaga borish, Dubayga, boshqa davlatlarga borish shart emas. Faqat bir arava go'ng bo'lsa bo'ldi. Bir yilga bir 100 million, ha? 100 million qilsa bo'ladi. Mana kazinka yashaymiz. Sizning holati. Oo, qarash holatda, go'sh holatda bo'ladi. Akalar. Mana telefon qilishlaringizcha. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz YouTube ishqibozlari. Endigina biznesni qilaman, kiraman, soqqali bo'laman deyotgan aka-ukalarimiz. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Ishtirxon qishlog'idamiz. Muhammadjon do'stimizligiga mehmonga kelganmiz. Mehmonga kelishimiz sababi Muhammadjon do'stimiz hozirgi kunda yangi biznesni boshlagan va sizlarga ulashmoqchi biznesining nomi Kaliforniya yong'oq chuvalchangi. Marhamat do'stlar, birgalikda ko'ramiz. Mumkin kimgadir yoqsa, telefon nomerlarini qo'yamiz. Bemalol telefon qilib, maslahatlashib ishni boshlasalaring bo'ladi. Bir yilda 200 yoki 300 million, undan oshiq daromad qilsa ham bo'ladi. Rossiyaga borish, Turkiyaga borish, Dubayga, boshqa davlatlarga borish shart emas. Faqat bir arava go'ng bo'lsa bo'ldi. Muhammadjon, endi bu biznesni bir sir sinovatlari bilan bir o'rta olasak. Bu qanchadan boshladingiz? Nech kvadrat oladingiz? Bu kilolab olganmisiz? Buni litrlab olganmisiz? Bu biznesni aka biz 4 kvadrat bilan boshlaganmiz. Endi bu shu sohaga qiziqqan akalarimizga maslahatimiz, cho'ntakka qarab 2 kvadratmi, 4 kvadrat, qancha ko'p kvadrat olsa, shuncha tez daromadga kirib boradi aka, tez ko'payadi. Endi bizga bu biznesimizga 2 kvadrat chuvalchang olasiz aka. Bir mashina go'ng olinadi. Go'ngab olinish sababi aka 3 turli bo'lishi kerak. Eskiroq bo'lishi kerak. Yangi go'ng bo'lmasligi kerak. O'ta eski ham bo'lmasligi kerak. 3 turli go'ng bo'lsa juda yaxshi bo'ladi bu chuvalchanglarimizga. Go'ngni olamiz aka, 2-3 marta yaxshilab yuviladi. Suvda suv sepib olasiz, ham baqlasiz, xolasiz turgan holatida beraktorga 15 cm qilasiz. Yayib chiqasizda. Qalinligini 15 cm. Balandligi 15 cm. Eniga 1,5 metr bo'ladi. Endi uzuni endi o'sha oyan kvadratiga qarab ketilaveradi. 1 kvadrat chuvalchangimiz aka 8 kvadrat joyga yayiladi. 8 kvadrat joyga yayiladi. Yuvilgan 3 turli go'ngga. 3 turli go'ngni yuviladi. 15 cm balandligi, eniga 1,5. 2 kvadrat bo'lsa 16 kvadrat joyga yayiladi. Yayiladi, chuvalchangni tashaladi. Shu tashalagandan keyin ustini yopiladi poxol bilan, samon bilan. 15 kun tegmaydi. Bezovta bo'lmasligi kerak chuvalchanglar. Juda ham qo'rqoq narsa bo'ladi bular. Tashalgandan keyin 15 kun, 20 kunda moslashib qoladi o'sha go'ngga. Moslashib o'zi ishlab ko'payishni boshlaydi. Endi bunga bir dori, pora, biror narsa sepiladimi yo'q? Yo'q, bunga shu molli go'ngga asosan sabzavot ekinlari, oshqovoq, eski mana so'zi kuzda dehqonlarimizdan hali spolni yig'ishtirib olib ketgandan keyin qoladi-yu, qovun tarvuzlarni o'shani ham yuboradi. Ha, o'shalarni bersiz juda ham yana qo'shimcha oziqa bo'ladi. Ana endi yana bitta savolda, buni quyoshda tutish kerakmi yo salqinda tutish kerakmi? Namligi qanday bo'lish kerak yo quruq bo'lish kerakmi? Buni aka, nam, salqin joyda juda yaxshi bo'ladi. Quyoshda, issiqda chuvalchanglarimiz issiqda salqin muzga joy qidirib ana go'ng bilan poxol orasiga chiqib oladi. Salqin joy bo'lsa, suv sepib turganda bir xil ishlab ketaveradi. Bemalol ishlaveradi. Agar abto joy bo'lsa, go'ng ham baribcha qiziydi. Issiqlik nisbatiga mana poxol bilan go'ngni orasiga chiqib oladi. Ana shu yerda sikvazni shabada bo'ladi. Chetga chiqib oladi, g'uj bo'lib turaveradi. Ishlamaydi. Salqin joyda bo'lsa, bir xilda ishlab ketaveradi. Ana endi hozir buni oldik deylik-a, o'sha siz aytganini qildik. Bu chuvalchani ishlayotganini yo ishlamayotganini deb qayerdan bilinadi? Buni ishlayotgan ishlamayotgani aka, o'sha 15-20 kundan keyin o'zingiz biz qiziqib ochib ko'rsangiz aka, o'sha go'nglarimiz o'zi mayinlashni boshlaydi. Lichinkalar ko'payadi, mayda-mayda lichinka tuxumlari bo'ladi. Mayda-mayda lichinkalar ko'payishni boshlaydi aka. Endi qancha muddatda endi masalan hozir men 2 kvadratni oldim, siz aytmoqchi 8 kvadrat, anaqa 4 kvadratga yotqizdimmi? Qancha muddatdan keyin almashadi joyi? 4 oydan keyin almashtiramiz aka. 4 oydan qanday almashtiradi o'sha narsa? Endi buni 4 oydan keyin tayyor bo'lgandan keyin 1 kvadratni 2 kvadrat olsangiz, 4 oydan keyin 1 kvadratingiz 10 kvadratga aylanadi aka. Hop. Uni o'sha beraktiga
taşarken gönlümüz aki fani ye bulardı. Kettim. Ye bulunduğundan ki kerzin ki yaşlılarda gönülleri salıp yol üstü terip çıkılardı. Terip çıkılardı. 7 gün 8 gün durardı. Bu halatın 2 metre 3 metre alınardı. O şey kerzinki yaşlılar gibi özü çuvalcaneler hasta azı kalmayan nisbatıya çıkıvalardı. Kerzinki haligi tayordu oturup yangi gündü üstüge koyarlar. Ha, yangi gündü taşarlardı. Gündü üstüge koyulgadan ki özü tepeye çıkardı. Özü teşhirlerden tepeye çıkardı. Ha, значит bu eski gündü atkot kalmaydı. Atkot kalmaydı. Yemiş kalmaydı. Yemiş kalmaydı ki o sekin hani nümage çıkıp gitti oradı. Kerzinki özü çıkıp gitti oradı. O çıkıp bu gündüden kegen kegen o şey haligi kerzinkalardı. Yangi joylarga biyaxtir qilinsa, yangi joylarga ko'chiriladi. Yana bir marta olinadi, 2 marta, 3 marta shu holatda olinadi. I kelin bo'lsa sotiladi, ko'paytiraman desa yangi joyga biyaxtir qilinadi, tarqatiladi. Hozir siz 4 kvadratdan boshladingiz. 4 kvadratdan boshlaganmiz. Siz 8 oy bo'ldi dedingiz. 8 oy. 8 oyda qancha kvadrat bo'ldi sizlar? Hozir bizda aka, mana shu 4 ta joyimizda 400 kvadrat cho'lchangimiz bor. 400 kvadrat. 400 kvadrat cho'l. Hozirgi kunda 1 kvadrat çuvalçangi narxi necha pul? Hozirgi kunda 1 kvadrat çuvalçangimiz aka 800 ming so'm bo'ladi. 800 ming. 800 ming. 1 kvadrat. 1 kvadrat. Dastavkasi bor. Dastavkasi bor. Dastavkasi ichida. Juda yaxshi, juda yaxshi. Значит, 2 kvadratdan boshlasa 1 yilga 100 million, ha? 100 million, 150 million qilsa bo'ladi. Endi bir mashina masalan endi kimdir uyda mol bor-da, kimniki masalan yo'q mol. Molu yo'qlar bu bir mashina gungi necha pul oladi? Masalan, taxminan necha pul oladi? Bir mashina gungimizni 450 ming so'mdan o'zlari dastavka qilib olib kelishadi. Olib kelishadi. Telefon qilasiz, olib keladi, bu ish bitdi. Novosti yegan sapsari gunglarni olib kelib beradi o'zlari. Qalib boshqa hali qora, qora eskiroq gung bo'lsa-chi? Eskiroq gung yo hali chuqurda qolib ketgan, kul aralashgan gunglar bo'lsa, ular bo'lmaydi aka. Bu kulni ishqor bo'ladi, kulga aralash kirmaydi, yemaydi bu. Toza haqiqiy shu sapsari novosi yongi bo'lsa yana ham tez ko'payadi. Endi har bitta narsaning plusi bor, minusi bor-da. Bu minus tarafi ham bormi bu narsaning? Yo'q, shu bu narsani shunisiga qiziqdimki, aka, minus yo'q. Minus degan narsa yo'q. Hali birata biznes boshlasangiz, bo'larmi-ekan, bo'lmasmi-ekan deb qo'rqasiz-ku. Boshida bizda ham shu fikr bo'ldi, qilib ko'rdik mana, xudoga shukr, boshimizda o'ta tajribamiz bor. Mana 4 kvadratdan aka o'zi 400 kvadratga ko'paytirib oldik. Haliginda otaxon bilan gaplashdim, hoji ota bilan uyimizda bir giyoh ham o'smasdi, hozir ham oyoqda gul ekib qo'ydinglar. Hamma gulzor bo'lib ketdi, tushib yo'g'imizni tashadik, taylariga kovlab soldik. Hamma yo'q gulzor bo'lib ketdi. Qachon yaxshi biznes ekan. Yaxshi biznes. Hozir faqat Namanganda, Andijondan boshqa viloyatlardan telefon qilsa, aka, menga 2 kvadrat kerak yo 4 kvadrat kerak. Bizda siz dastavka bor-a? Dastavkamiz bor aka. Dastavka qilinadi. Qilib beriladi. Bemalol, bexijolat. Bexijolat. Endi olgandan keyin haligi odam endi bilmaydi-ku. Telefon qilib so'rasa yo o'rgatishda iloji bormi? Onlayn o'rgatish bor aka. O'zimizning Telegram grupamiz bor, Telegram kanalimiz bor. Olgan odamimizni Telegram kanalimizga qo'shamiz-da, o'sha Telegramda kerakli ma'lumotlar beriladi. Kunligiga kun. Undan tashqari telefon orqali ham beriladi. Kerak bo'lsa o'zimiz yana sotib bo'lingandan borib yana qanaqa kerakli ma'lumotlar beraveramiz aka. Biogumus, xo'p, biogumusi bu aytaylik tayyor bo'ldi, gung olindi. Endi buni bir qanaqadir bir upakovkami, bir nima qilinadi, yuviladimi, bir qanaqa bo'ladi? Birinchi sort, ikkinchi sort degan narsa bor. Buni tayyor bo'lgandan keyin o'zimiz maxsus apparatimiz bor. 05 setkali apparat bor. O'shani elab olinadi. 2 soatga ajratiladi aka. Birinchi sorti aslida 05 mayin bo'ladi. Xolasiz salqin joyga abyon qilib tashlaysiz. Xolasiz qoplarga, salafan qoplarga tishib-tishib qoplab olib qo'yasiz. Turaveradi, havo kirmasa, og'iz ochib bo'lmasa turaveradi. Bir yilgacha turaveradi. Salqin joyda turishi kerak faqat. Avto joyga tashlab qo'ysangiz, effekti yo'qana qoladi. Yo'qoladi. Salqin joyda turishi kerak. Salqin joyda turishi kerak. Tushunarli. Xo'p. Kaliforniya chuvachangimiz 1 kvadrat 800 ming so'mdan sotilyapti. Dastavkasi ichida 2 ta banan karobkadagisi 1 kvadrat bo'ladi. Bonusiga bunaqa yashida, karzinka yashida bitta qo'shib beriladi. Endi oladigan akalarimizga mana shu holatda zichil yaqib beriladi. Bismillah. Mana shu holatda go'sh holatda qilib beriladi. Mana shu holatda go'sh holatda qilib beriladi. Hamma yo bir xilda bo'ladi. Mana shu holatda yetkazib berishlarimiz mutlaqo bepul. Aziz vatandoshlar, mana videoni ham ko'rdilaring. Kimga qiziqsa, kimgadir kerak bo'lsa yoki biogomus yoki cho'lchangni o'zi kerak bo'lsa,
Muhammadjonning telefon nomerlarini qoldirganmiz. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Ushbu nomerda Telegram, Imo, WhatsApp hamma yoq bor. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. To'g'ri Muhammadjon? To'g'ri, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar.